Navbatdagi masala. Endi balandlik bilan ikkinchi diagonal berilgan bo'lsin. U holda qolgan sonlarni qanday qilib topamiz? Mana chizmada h balandlik berilgan, d2 diagonal berilgan. U holda biz mana bu to'g'ri burchakli uchburchakni qarashimiz mumkin. Bu to'g'ri burchakli uchburchakda y katet, h katet, d2 gipotenuza rolini o'ynayapti. Shu sababli bu to'g'ri burchakli uchburchak uchun biz Pifagor teoremasini yozishimiz mumkin. Mana birinchi qatorda Pifagor teoremasi yozilgan. Y kvadrat qo'shib h kvadrat teng d2 kvadrat. Bu yerda bizda h berilgan. H ni o'rniga 8 qo'yamiz, d2 ni o'rniga 10 qo'yamiz va y ni topa olamiz. Xo'p, shunday qilib biz y ni topdik. Endi romning tomoni a ni topishimiz mumkin. Buning uchun biz mana bu uchburchakni qaraymiz. Bu ham to'g'ri burchakli uchburchak. Mana rangli qilib ko'rsatilgan. Bu to'g'ri burchakli uchburchakda x katet, h katet, a gipotenuza. Shuning uchun Pifagor teoremasini yoza olamiz. Mana Pifagor teoremasiga ko'ra x kvadrat qo'shib h kvadrat teng a kvadrat. Endi x ning o'rniga a minus y ni yozamiz. Chunki x qo'shib y a ga teng. Xo'p, x ning o'rniga buni yozdik. Endi y ni yuqorida topdik. 6 ga teng edi. H berilgan. 8 ga teng. O'rniga olib qo'ysak, a ga nisbatan, ya'ni romning tomoniga nisbatan tenglama hosil qilamiz. Bu tenglamadan a ni topa olamiz. Shundan so'ng, ana endi bizga romning tomoni ma'lum, a ni topdik. H berilgan yuqorida. Endi bundan buyog'iga romning tomoni a va h balandligi berilgan holdagi kabi davom ettirasiz. Davom ettiramiz. Xo'p, navbatdagi masalaga o'tamiz. Endi balandlik va d1 diagonal berilgan bo'lsin. Katta diagonal berilgan bo'lsin. Mana chizmada ko'rinib turibdi, mana d1 diagonal tasvirlangan. H balandlik, mana d nuqtadan tushirdik balandlikni. Balandlikni ixtiyoriy nuqtadan tushirishimiz mumkin, mana SD tomonini ixtiyoriy nuqtasidan tushirishimiz mumkin. Mana biz d nuqtadan tushirdik. Chunki bu yerda bir to'g'ri burchakli uchburchak qaramoqchimiz. Mana bu to'g'ri burchakli uchburchakni qaraymiz. A, F, D to'g'ri burchakli uchburchakni qaraymiz. Bu yerda A, F katet, H katet, D1 diagonal gipotenuza rolini o'ynayapti. Pifagor teoremasini yozamiz. A, F kvadrat qo'shib H kvadrat teng D1 kvadrat. Bizda H berilgan. H ni o'rniga 5 qo'yamiz. D1 ni o'rniga 13 qo'yamiz. Bu ham berilgan. Bundan biz AF ni topa olamiz. AF teng 12 ga teng. Shunday qilib AF kesmani topdik. Endi mana BF kesma. BF kesma AF dan romning tomoni A ni ayiramiz. Shunda BF kelib chiqadi. Ya'ni AF minus A. Endi mana bu to'g'ri burchakli uchburchakni qaraymiz. Bu to'g'ri burchakli uchburchakda mana BF katet, H katet, romning tomoni A, gipotenuza. Unga biz Pifagor teoremasini yoza olamiz. BF kvadrat qo'shib H kvadrat teng A kvadrat. BF ning o'rniga AF minus A ni yozib, mana bu tenglikni hosil qilamiz. Bizda H berilgan. A ni yuqorida. Hop, H berilgan, AF berilgan. Ularni o'rniga qo'yib a'ga nisbatan quyidagi tenglamani hosil qilamiz. Bu tenglamadan a'ni osonlikcha topa olamiz. Xo'p, shunday qilib a bizga ma'lum. Romning tomoni yuqorida topdik. H ma'lum, berilgan. Bundan buyog'iga a va h berilgan holdagi kabi davom ettiramiz.